Ne saat gelsin istersin iç geç kere içmene. Makka şehridagi Sohod nomi bilan tanilgan Sohod gastinisasi nomi bilan tanilgan gastinisani magazinlari, oshxonalari, supermarketlari shu yerda joylashgan mana hojilar uchun qulaylik. Bunga chiqsa bo'ldi mana. Hamma hojilar. Savdo qilishlari mumkin, lekin ozgincha qimmat. Ijaralar hamma narsa qimmat bo'lgani uchun seni qimmatroq. Biz hojilarimiz bozorlarga borib savdo qilib kelishyapti. Dedi nah havanı bilsin. Ammo magazinlar shu yerda mana. Mehmonxonani tepasiga chiqib ketadigan liftlar. Mana marozna, sok. Marozna. Katta. Abroch. Supermarket. Tepadan turib ko'rsak ham bo'ladi mana. Ice cream mana, marozna. Abrochki supermarket mana. Ko'rsangiz u yoqqa qarab ketgan.